videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz agar kanalda mehmon bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'ling salom muxlislar ushbu video latofatli turk aktrisalarining turmush o'rtoqlari haqida turk serial va filmlari dunyo kino sanoatida o'ziga yarasha o'rin oldi tomoshabinlar intizorlik bilan kutadigan film va seriallarda rol ijro qilgan aktyor va aktrisalar esa millionlab qalblarni zabt etdi mahorati va iste'dodi bilan sevimli bo'lishga ulgurgan latofatli aktrisalar kimga turmushga chiqqan quyida ushbu savolga foto orqali javob beramiz 1 yigirma yetti yoshlik Neslihan atagul va 38 yoshlik qodir dogulu sevgi iztirobi elchining qizi filmlari bilan yaxshi ma'lum bo'lgan Neslihan atagulning turmush o'rtog'i ham kino olami vakili hisoblanadi ikki ming o'n uch ikki ming o'n to'rtinchi yillarda ishq sohillari filmlarida birgalikda rol ijro etgan juftlik ikki ming o'n oltinchi yilning sakkizinchi iyulida turmush qurgan ikkinchi o'ttiz yetti yoshlik berguzar korel va ellik yoshlik halid ergench aktyor va aktrisani yulduzli juftlik deb atasa ham bo'ladi qashqirlar makoni iroq bir sevgi ikki hayot filmlarida mahorat bilan rol ijro etgan korel muhtasham 100 yil filmidagi Sultan sulaymon ya'ni halid ergench bilan sen mening vatanim hamda 1001 kecha filmlarida birgalikda suratga tushgan 2009 yil 9 avgustda turmush qurgan juftlikning hozirda ikki o'g'li bor uchinchi o'ttiz olti yoshlik Beren saat va 45 yoshlik kenan doulu kosim taqiqlangan sevgi intiqom filmlarida bosh qahramon obrazini jonlantirgan beren sat xonanda kinan bilan 2014 ming o'n to'rtinchi yilning to'qqizinchi iyunida turmush qurgan to'rtinchi o'ttiz uch yoshlik fahriye evjen va o'ttiz besh yoshlik burak o'hvi yana bir yulduzli juftliklardan biri faxriye va burak hisoblanadi juftlik choliqushi filmida birga suratga tushgan bo'lsada haqiqiy munosabatlar ishq senga o'xshar filmidan keyin boshlangan turk yulduzlarining to'yi 2017 yilning 29 iyunida bo'lib o'tgan beshinchi 40 yoshlik nur fettax o'g'lu va 53 yoshlik Levent vezir o'g'lu muhtasham 100 yil filmidagi mohiydavron roli bilan yaxshi ma'lum bo'lgan nur fettax o'g'lu biznesmen levent vezir o'g'lu bilan 2013 yilda turmush qurgan va hozirda bir nafar qiz farzandi bor